Chirchiqda Toshkent TMZ zavodining dilerlari, ya'ni birinchi qo'l borligini bilarmidinglar? Bilmaganlar uchun bugun shu joyni sizlarga обзор qilib beramiz. Qani, ketdik. Aka, bizaga kelsanglar, pronasilli любой xildagi assortimentlarni qilib beramiz. Вытяжка, mitishka, shashlik, qo'ra, har xil narsalarni yasab beramiz mana. Bizada to'rt xil gofri mavjud. 17, 22, 35, 8 gofri va anaqa потолочный har xil assortimentlarimiz bor. Biz Toshkent zavodida, TMZ zavodida Sergelidagi dilersiyasini olganmiz. Mana TMZdagi любой 03 dan 07, 08, 1 gacha hamma qalinliklarini olib kelib, заказ qilib, оптом iga chiqarib beraveramiz. Faqatgina Chirchiqning ichida доставка miz tekin. Bemalol telefon qilaverasizlar. 94 3 5 50 55. Ishinglar 5. Xo'p, akalar, manzilimiz Karvon bozordan kelaverish, Восьмой кольцо siga ketaverish, shundoqqina Profnastil yangi qurilayotgan здания ni oldida. Bizni kuzatib borishni davom etinglar. Eng zo'rlari faqat bizning kanalimizda.